Videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz. Agar kanalda mehmon bo'lsangiz, albatta kanalga obuna bo'ling. Salom muxlislar. Yer sayyorasidagi eng xavfli joy nomi ma'lum qilindi. Amerikalik paleontologlar yer sayyorasi tarixidagi eng xavfli joy nomini ma'lum qildi. Bu 100 million yil oldingi Sahroi Kabir bo'lgan. U yerda yirtqich hayvonlar, jumladan uchar reptiliya va timsohsimon hayvonlar yashagan deb yozadi SkyTech Daily. Mutaxassislar bu kabi xulosaga qariyb 100 yillik izlanishlar natijasini tahlil qilgandan so'ng kelgan. Ilmiy ishlarda Marokash janubi sharqida yashagan va hozir ham yashab kelayotgan umurtqali hayvonlarning qoldiqlari o'rganilgan. Bu taxminimizcha yer sayyorasi tarixidagi eng xavfli joy bo'lgan. İnsan bu yerda uzoq vaqt yashay olmagan bo'lardi, deydi tadqiqot mualliflaridan biri Oyn Universiteti biologiya kafedrasi dotsenti Nizar Ibrohim. Mazkur hududda 100 million yil avval katta daryo tizimi bo'lgan bo'lib, unda turli suv va quruqlikda yashovchi hayvonlarni uchratish mumkin bo'lgan. Ular orasida eng mashhur yirtqich 3 dinozavr. Akula tishli Carcharodontosaur uzunligi 8 metrdan oshgan, tishining kattaligi esa 20 santimetrga yetgan. Tez yuguruvchi Deltadromeus uzunligi qariyb 8 metr. Shuningdek, ko'plab uchar yirtqich pterozavr va timsohsimon hayvonlar ham bor. Suvda esa tishlari xanjarni eslatuvchi akulaga o'xshash juda xavfli yirtqich yashagan.